Italiyada bir ibora bor, dolce far niente, the sweetness of doing nothing. Hech narsa qilmasdan ham zavq olish. Chet elda o'qish o'zi yoshligimdan mani orzuyim bo'lgan. Bu birinchi o'rinda Italiya diplomi xalqaro diplomga kiradi. Hamma uchun onasini oshi eng mazali bo'lsa kerak. Magistraturaga faqat hujjat topshirib kirganman. Messina degan shaharchamizda judayam ko'p o'zbeklar Milanga borganimizda Milan moda haftaligiga tushib qolganmiz. Kim Kardashianni ko'rganmiz, bizga qo'l siltab storiesiga ham qo'ygan, hattoki yig'lagan paytlarim bo'lgan, lekin ota-onamga bildirmasdim. Ish tanlashda birinchi o'rinda obro'ga qarab emas, o'zing yoqtirgan ishni qilish kerak ekan. Bitirgandan keyin sochilar kelishni boshlaydi. Ketishdan oldin men orzu qilardim katta korporatsiyada DSU degan stipendiya nomlanadi. 7000 yevro miqdorida qabul qilish komissiyasi rad javobini berishi mumkin. Ketishdan oldin etardim pizza, pasta, italyan ovqatini ko'p yeyishim mumkin, yaxshi ko'raman deb taomlarimizni qadriga yetdim va sog'indim. Если ноешь, меняй. Если не меняешь, не ной. Ya'ni bu narsa yoqmayotgan bo'lsa, o'shani o'zgartirishga harakat qil. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bir necha oylik tanaffusdan so'ng biz yana bitiruvchilarimiz bilan intervyu olishga qaror qildik. Sababi Toshkent kimyo xalqaro universiteti qabul jarayonlari boshlangan. Tabiiyki, ota-onalar va abituriyentlarda turli savollar tug'iladi. Diplomingizdan olinadimi? Bitirganimdan so'ng qayerga borib ishlashim mumkin yoki xorijda o'qish imkoniyati bormi yo'qmi degan. Mana shunday savollarga javob berish maqsadida biz bugun bitiruvchimiz bilan intervyu oldik. Do'stlar, har bir ishda natija muhim. Universitetning natijasi bu omadli, muvaffaqiyatli bitiruvchilari hisoblanadi. Bugun Toshkent kimyo xalqaro universiteti avvalgi Yojo institutida ilk bitiruvchilarimizdan biri Shirin Tajiyeva mehmon bo'lib turibdilar. Shirinxon, xush kelibsiz. Vaqtingizni ayamasdan bugun intervyu berishga tayyor bo'lib kelganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Assalomu alaykum. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Men uchun bu ham sharaf, xursand bo'lib keldim. Birinchi savolimiz qizlardan tushdi. Ya'ni chet elga o'qishga ketish uchun ota-onani ruxsatini olish kerak. Bilasiz, bitirgandan keyin sochilar kelishni boshlaydi. Shunaqa bir jarayonlar sizda qanday kechdi? Kim sizni qo'llab-quvvatladi va nima uchun aynan Italiya davlatini tanlagansiz? Chet elda o'qish o'zi yoshligimdan mani orzuyim bo'lgan. Buni ota-onam ham bilishgan. Shuning uchun qaror qilganimda qo'llab-quvvatlashdi. O'zi ota-onam mani har doim nima boshlaydigan bo'lsam, eng birinchi quvvatlaydigan odamim ota-onam. Shu ishni ham qo'llashdi va ishonch bildirishdi. Shunga yarasha men ham ishonchlarini oqlashga harakat qilaman. Judayam yaxshi. Xo'sh, endi Italiya davlatini aynan qanday tanlagansiz va kirish jarayonlari haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Italiya davlatini tanlash sababim bu birinchi o'rinda Italiya diplomi xalqaro diplomga kiradi, ya'ni keyinchalik ham ko'proq imkoniyatlar ochilib beradi. Keyin Italiya kulturasi, madaniyati menga judayam yoqadi. Ham davlat ham chiroyli, ham madaniyat ham yoqadi. Va kirish ham boshqa davlatlarga nisbatan osonroq kirish jarayoni. Shuning uchun Italiyada to'xtaldim. Endi qanaqa qilib kirish haqida gapiradigan bo'lsam, magistraturaga faqat hujjat topshirib kirganman. 4-chi kurs talabasi ekanligim haqida ma'lumotnoma, tavsiyanoma, motivatsiya xati, GPA, ya'ni baholar jadvalim va IELTS sertifikati kabi hujjatlarni onlayn internet orqali yuborganman. Juda ham yaxshi. Shundan so'ng ular sizni ro'yxatdan o'tkazib, ya'ni taklif qilishgan. Grant olganmisiz shunda? Ro'yxatdan o'tganim haqida xat olganimdan keyin stipendiyaga, grantga topshirishga harakat qildim va unga boshqa hujjatlar to'plamini yig'ish kerak edi. DSU degan stipendiya nomlanadi. Bu stipendiya o'qishni bepul qiladi. Undan tashqari yiliga 7000 yevro miqdorida pul ajratiladi. Yotoqxona va oshxona kabi xarajatlarni ham to'playdi. Demak, qanaqa yana qo'shimcha hujjatlar kerak bo'lgan grant uchun? Grant uchun
Italiyada o'qish grant asosida o'qish uchun ikki xil stipendiya bor. Birinchisi akademik stipendiya, ya'ni merit based deyiladi. Bu qanaqadir talantingiz bo'lsa yoki bu narsaga erishsangiz, investor talent yoki Maeche degan stipendiyalarga topshirsangiz bo'ladi. Va ikkinchisi DSU stipendiyasi, ya'ni Dritto alla Studio. Bu stipendiya moliyaviy yordam tarifda beriladi va ko'pincha talabalar, O'rta Osiyodan kelgan talabalar shu stipendiya asosida o'qishadi. Chunki Yevropa davlat miqyosida bizani oilalarimiz va moliyaviy tarafimiz past hisoblanadi. Tushunarli. Xo'sh, bizada masalan Janubiy Koreyaga ketmoqchi bo'lsa, talabadan topik talab etiladi yoki IELTS. Italiyada o'zini qanaqadir sertifikatlari bormi yoki ingliz tilini o'zi yetarlimi? Italiyada agar italyan tilida o'rganish niyati bo'lsa, unda tabiiyki italyan tili imtihonini topshirish kerak. Lekin men ingliz tili dasturida o'qiganim uchun italyan tilini bilish majburiy emas edi. Lekin mahalliy aholi ingliz tilida gapirmaydi. Shuning uchun kundalik hayotini osonlashtirish uchun italyan tilini ketishdan oldin imkon boricha o'rganishni men talabalarga tavsiya etaman. Salomlashish, bu narsa so'rash bo'yicha to'g'ri. Xo'sh, madaniy moslashuv qanaqa bo'lgan sizda? Ya'ni borishingiz bilan shokovoy состояние bo'lganmi nimadir, masalan, bizani urf-odatga to'g'ri kelmagan, sizni hayratda qoldirgan bir jarayonlar bo'lganmi, esla olasizmi shuni? Manda unaqa kulturni shok bo'lmadi, chunki Sitsiliya orolida yashaganman va Italiya Sitsiliyaliklar juda ham o'zbeklarga o'xshirgan. Ya'ni ularning ham eng asosiy qadriyatlari oiladan iborat ekan. Yana italiyaliklar juda ham hissiyotli va temperamentli xalq ekan. O'zaro gaplashganda nafaqat so'z bilan, balki qo'l va mimika bilan ham gaplashishar ekan. Bizdan farqli tarafligisi, u yoqda farzandlar kech ulg'ayar ekan. Masalan, 30 yoshda bo'lib turib, hali ishga kirmagan va ota-onasini qarmog'ida yashab yurish ular uchun norma. Va bizga studentlar borib, ish haqida so'rasak, qanaqa ishga kirish jarayoni deb savollar berganimizda ular hayratlanishdi. Yoshsizlar-ku, hali studentsizlar, ishlashni o'ylamanglar. 30-35 yoshga kirib keyin ishlashga kirsanglar bo'ladi deb hayajonlanishdi. Masalan, sizda bilamiz, mana Amerikada juda o'zbeklar ko'p, Koreyada o'zbeklar ko'p, Italiyada u qadar bo'lmasa kerak. Sizning o'zbek o'rtoqlaringiz bormi u yerda? Ha. Men ham shunaqa deb o'ylagan edim, lekin Italiya tursin, o'zimizda Messina degan shaharchamizda, kichkina Sitsiliya orolidagi shaharchada juda ham ko'p o'zbeklar va O'rta Osiyodan kelgan talabalar bor edi. Masalan, ketishdan oldin mana biz 3 ta qiz bo'lib ketganmiz, keyin yana 2-3 ta qiz bilan tanishdik, o'g'il bolalar ham bor edi. Telegramda o'ziga xos gruppalar bor. Rimda o'qimoqchi bo'lsanglar, Rimdagi student talabalar gruppasi bor, o'zbek talabalar gruppasi, Turinda turinliklar. O'zingizlarni qanaqadir bir jamoangiz bor. Bir-biringizga yordam bera olasizlar qiynalgan paytda. Ketishdan oldin juda ham ko'p yordam ko'rdim shu guruh orqali. Bu savollarim bo'lsa yozardim, yod o'qiydigan talabalar javob yozishardi, yordam berishardi, yo'l-yo'rig'ini ko'rsatishardi. Juda ham zo'r. Masalan, ta'limda qanaqa o'zgarishlar, farqli ko'rdingiz? Bizda boshqacha bo'lgan, siz uchun voy, mana mashay ekan deydigan narsa bo'lganmi shu ta'lim sifatida? To'g'risini aytsam bo'lmagan. Men uchun bu yangilik bo'lmadi, chunki men bu yerda ham xalqaro universitetda o'qiganman. Farqli tarafi, endi o'zim haqimda gapiradigan bo'lsam, men universitetga bakalavrga kirishga oson bo'lgan. Men uchun lekin o'qish qiyin bo'lgan. Imtihonni topshirish juda ham qiyin edi. Qurdoshlar bilan yig'ilib tayinlanardi imtihonga. Lekin Italiyaga kirish men uchun qiyin bo'ldi. Hujjatlar yig'ish, tarjima qilish, ammo o'qish oson bo'ldi. Chunki uje boshimdan o'tkazganman bu tizimni. Hattoki Italiyada imtihon topshirish ancha oson. Ya'ni o'zingiz tanlasangiz bo'ladi. 9 tagacha bepul
qayta topshirish bor. Qayta topshirish imkoniyatini berishadi. Agar shunda ham topshira olmasangiz, unda keyingi yil o'qib ketaverasiz 2-chi kurs bosqichida, lekin qolib ketgan imtihonlarni topshirsa bo'ladi. Kredit qolib ketaveradi, qarzdor bo'lib qolaveradi. Shunaqa. Tushunarli. Yashash sharoitlari qanaqa? Ya'ni bir haftada necha pul masalan sarflaysiz taxminan? Va men ko'p sizni blogingizni kuzataman. Yevropa bo'yicha ham sayohat ko'p qilasizlar. Sayohatga xarajatlarni ishlagan, qo'shimcha ishlagan pulingizdan yig'asizmi yoki ota-onangiz yordam beradimi? Mana shu masalalarni qanaqa moliyaviy qoplaysiz? Boshida tabiiyki ota-ona yordam berib turishdi. Ham stipendiyani ham biz har oy olmaymiz, 2 yoki 3 bo'lib olinadi. Masalan, men o'qigan yilim birinchi stipendiya dekabrda olganmiz, ikkinchi yarmini mart oyida olganmiz. Dekabrgacha qanaqadir qilib o'zingizni moliyaviy qoplashingiz kerak. Har xil chet el davlatlaridan studentlar yozardi, yordam berardim. Tavsiyanoma yozishga, konsultatsiya berishga u yerdan pul tushib turardi. Kuniga 4 soat ishlardim. Offline shu u ham ancha yordam berdi. Bitta davlatdan ikkinchi davlatga o'tish juda ham arzon. Gretsiyaga borgan bo'lsak, biletni 20 yevroga olganmiz. Samolyotda reyslar avtobus yoki poyezddan arzonroq tushadi. 15 yevrosi 18 yevrolarga tushadi. Shularni hisobiga ishlardim. Lekin bilaman talabalar, ko'pchilik talabalar ishlashmaydi. Stipendiya puliga yashashadi. Xalqaro talabalar bilan aloqangiz qanday? Ya'ni endi o'zbeklar, o'zilarni jamoalar bor ekan. U yerdagi Italiya yoki boshqa davlatdan kelib sizga o'xshab o'qiyotgan talabalar bilan hamjamiyatingiz qanaqa? Chet elda o'qish yana bir katta plus tarafi. Bu boshqa davlat talabalari bilan uchrashish, fikrlashish, madaniyati bilan tanishish va bu dunyo qarashni kengaytiradi. Bizga ham o'qish mobaynida vietnamlik o'rtoqlar orttirdik, xitoylik, turkiyalik, italyan va oddiy kunlari o'zimizni milliy ovqatlarimizni tayyorlardik, bir-birimizga mehmonga borardik, bayramlarda tabriklardik va dunyoqarashingizni kengaytiradi. Eng asosiy savolni bermoqman. Bu yerda bilamiz, turizm yo'nalishini bitirgansiz. Magistraturani qaysi yo'nalishda davom ettiryapsiz? Bu yerda men 2 yil turizm yo'nalishida o'qiganman, keyin biznes menejmentga o'qiganman. Perevod qilgansiz-da. Magistraturaga chunki topshirayotganda bu juda ham muhim. Topshirayotgan yo'nalishingiz bitirgan yo'nalishingizdan farq qilish kerak emas. Farq qilsa, qabul qilish komissiyasi rad javobini berishi mumkin, chunki savol tug'iladi, nimaga degan. Topshirayotgan programma mos tushishi kerak. Bakalavriatga mos tushishi kerak. Yana shunaqa savol, masalan, ovqatlanishda qiynalmaganmisiz? Chunki mana Janubiy Koreya ketayotgan talabalarimizning ko'pchiligi ovqatdan sal qiynalishadi. Halol ovqatlar bor. Italiyada bu masala bo'yicha bu jarayon qanaqa? Ovqatlardan umuman qiynalganimiz yo'q. Aytganimdek, oshxona bor. Oshxonada kuniga 2 mahal issiq ovqat tayyorlashardi va har xil go'sht bor. Masalan, kelsangiz, oldiligisiga tanlovga qo'yishadi. Masalan, birinchiga mol go'shti. Mol go'shti, svinina ham. Cho'chqa go'shti. Cho'chqa go'shti. Yoki tovuq, yoki vegetarian bo'lsangiz, vegetarian ovqat. O'zingiz tanlaysiz xohlaganingizni, keyin o'shanga qarab ikkinchini desertda tanlab olaverasiz. Ketishdan oldin aytardim, pizza, pasta, italyan ovqatini ko'p yeyish mumkin, yaxshi ko'raman deb, lekin baribir bir xil narsani yesang charchirkansan va chet elga borib faqat mana o'zimizni milliy taomlarimizni qadriga yetdim, rosa sog'indim. Keladigan talabalarga oshli olib kelinglar, o'zi biz qilamiz deb. Shu ham yana yordam bo'lgan tarafi, biz o'rtog'im bilan yotoqxonada turmadik, oddiy kvartira olishga qaror qildik. Ijaraga. Ijaraga olishga qaror qildik, chunki uyda ko'p ovqat pishirardik, ovqat ko'p o'zimiz qilardik. Shu tarafdan yordam bo'ldi. Mana menda ham shunaqa bo'ladi, masalan, safarga ko'p vaqt ketsam, kelishim bilan somsa yoki sho'rva yegim keladi. Bu safar kelishingiz bilan qaysi ovqat yedingiz?
Osh. Kelishim bilan o'zi ojonim oshiqib qo'ygan ekanlar. Hamma uchun onasini oshi eng mazali bo'lsa kerak. To'g'ri. Ko'rib to'rsin etsam ta'sirlanib ketdim. Otajon nima bu narsalar olib kelibdilar, bolam sog'inib kelib yeydi deb shu kutganligisini, harakat qilganligisini ko'rib ta'sirlanib ketdim. Masalan, baribir uzoqda, do'stlardan uzoqda, ota-onadan uzoqda qiynalgan paytlaringiz qanaqa qilib o'zingizga o'zingiz yordam berasiz? Ya'ni oyingizga telefon qilasizmi, yo o'rtoqlaringizga dardingizni aytasizmi, yoki kundalik daftar tutasizmi? Qanaqa qilib shu sharoitdan chiqasiz? Boshida rostdan ham juda ham qiyin bo'ldi. Ota-onamdan birinchi marta bunaqa uzoq vaqt bo'lishim va ayniqsa bayramlar paytida oilaviy yig'ilishlarni ko'rib uyga ketgim kelardi. Yig'lagan paytlarim bo'lgan, lekin ota-onamga bildirmasdim. Telefonda gaplashsak, hammasi yaxshi, bizda bunaqa bayram, bizda bunaqa deb kulib gaplashardim. Do'stlarim yordam berdi. Aytganimdek, O'zbekistondan borgan talabalar ko'p edi, dugonalarim. Keyinchalik uje o'rganib, til o'rganib aholi mahalladan ham do'stlar orttirdim, italyan do'stlar ham. Ko'pchilikni ko'rdim, boshida borib qiynalishdi, ish topa olishmadi, moliyaviy jihatdan ham va moslashishga ham qiynalib qaytib ketishdi. Shunaqalar ham bor. Shunaqalar ham bo'ldi. Ularga aniq tavsiyam chidash, boshi bu period o'tib ketadi, har doim ham bunaqa qiyin bo'lmaydi. Vaqt o'tgan sari ko'nikasiz. Yana mana misol uchun bilamiz, Italiyada yashash jarayoni uzoq hisoblanadi. Mana sizni o'zingizni kuzatishlaringiz bo'yicha buni asosiy sababi nima deb o'ylaysiz? To'g'ri, uni dengiz bo'yida joylashgani, toza havo, ekologiya bilan bo'lgan muammolari kamligi, balki bular qatorida yana nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Asosiy sabab menimcha bu ularni mentaliteti, ya'ni fikrlashi. Italiyada bir ibora bor, dolce far niente, the sweetness of doing nothing. Bu shunaqa tarjima qilinadiki, hech narsa qilmasang ham zavq olish. Nima ish qilishsang ham o'shandan o'shani xursand bo'lib qilishadi. Kofe ichish ham tez ichib ishlarga ketish emas, to'xtab, gaplashib bir-biri bilan sokin, xursand bo'lib, o'shandan zavq olib, keyin davom ettirish. Shu shoshmaslik, menimcha, baxtli hayot siri bo'lsa kerak. Hech qatga shoshmaslik va hamma narsadan zavq olish. Zavq olish, ha. Juda ham yaxshi, men uchun ham bu yaxshi bir maslahat bo'ldi. Yana shunaqa savollarimizdan biri, kelajakdan rejalaringiz qanday? Umuman O'zbekistonga qaytib kelish rejangiz bormi? Shu haqda ham ozgina to'xtalib o'tsangiz. Qaytib kelish rejam bor. Ketishdan oldin men orzu qilardim katta korporatsiyada, marketing bo'limida muhim bir odam bo'lib ishlashni orzu qilardim. Lekin Italiyada o'qib kelganimdan keyin fikrim o'zgardi. Ish tanlashda birinchi o'rinda obro'ga qarab emas, o'zing yoqtirgan ishni qilish kerak ekan. Yana bir narsani o'rgandim, Italiyada o'qib, kundaligisini ishga bag'ishlashmaydi-da, yashash oila bilan o'tkazishga, qo'shni qarindosh bilan va ish shu yaxshi ko'rgan narsani qilish. Buni men ham o'zimga kiritmoqchiman keyinchalik hayotimda. Ham ish, ham boshqa sohalarni birgalikda garmonik olib borish niyatim. To'g'ri. Mana ko'pchilik shunaqa gap gapirishadi, rus tilida chiroyliroq chiqadi bu. Men dyadinkalar uchun ishlagim kelmaydi deydi-da. Men sal boshqacharoq fikrlayman. Sizni fikringiz qanaqa? Ya'ni ayol kishi doim o'zini biznesiga ega bo'lib, biznes woman bo'lishi bu bir shart, oltin qoidami yoki bo'lmasam qaysidir bir tashkilotda o'zingizni o'rningizga ega bo'lib, yaxshi ishlab, o'zingizni o'sha sohangizda tajribali inson bo'lishingiz muhimmi? Siz bu bo'yicha nima fikr bildirasiz? Mani fikrim, endi hammani o'ziga yarasha orzusi bor. Menga keladigan bo'lsa, men o'zimni sohamda specialist bo'lmoqchiman va shu orqali yordam bermoqchiman. Mana shu Italiyaga o'qishga ketmoqchi bo'lgan talabalarga maslahatingiz qanaqa? Qanaqa bir qadamlarni qo'yishligi kerak ular? Birinchi o'rinda maslahatim vaqtliroq harakat qilish. Men 4-chi kurs oxirida qaror qilganman va o'sha paytda esimda ko'p agentstvalarga borganman, ketish niyatim bor edi. Bular menga diplomingiz hali qo'lingizda emas ekan, iyulda chiqish kerak edi. Sizni hozir hech kim olmaydi, keyingi yil harakat qiling deyishgan.
yo'q deb baribir ham harakat qilib ko'rganman, lekin rosa yugurganman va bu jarayon men uchun stressli bo'lgan. Shuning uchun yarim yil oldin, iloji bo'lsa bir yil oldin boshlab, birinchi o'rinda til, ingliz tilida o'qimoqchi bo'lsanglar, o'sha IELTS yoki TOEFL sertifikatiga ega bo'lib va boshqa показательlarni ham to'g'irlashni maslahat berasiz. Masalan, Amerikaga topshirmoqchi bo'lsangiz, ko'pincha mana bu ijtimoiy hayotdagi faolligi ham inobatga olinar ekan. Italiyada ham shunaqami? Ya'ni sportda yoki bo'lmasam qanaqadir bir sotsialni ijtimoiy loyihalarda faol bo'lish kerak. Sizdan ham bu narsalar talab qilinganmi? Bu narsa talab qilinmaydi, lekin katta plus bo'ladi qaror qilishda. Masalan, agar ikkita talaba bir xil natija, ya'ni bir xil baho va bir xil IELTS bilan bo'lsa, unda уже boshqa backgroundini qaraydi. Ijtimoiy hayot qanaqa bo'lgan, volontyor tashkilotlarda qatnashganmi yoki bu proyektlarda qatnashganmi? Ham biz topshirayotganimizda CV ham topshiramiz. Ular u yoqqa kiritiladi bu narsa va katta qo'shimcha ball bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, endi mana eng yorqin voqealar bo'lganmi sizda o'sha Italiyada, masalan, xotiringizda qolgan bir qiziqarli voqealar bo'lganmi? Masalan, Milanga borganimizda Milan moda haftaligiga tushib qolganmiz. O'sha paytda biz Koreyaga qiziqardik. U yerdagi Blackpink guruh a'zolari kelgan, Kim Kardashianni ko'rganmiz, bizga qo'l siltab storiesiga ham qo'ygan, hattoki biz uchun bu vau, nahotki bu rost bo'lgan. Ham yana bir men uchun eslab qoladigan voqea, bu Gretsiyaga yaxshi ko'rgan guruhlarning konsertiga borganmiz, Imagine Dragons. Yoshligimdan orzu qilardim konsertiga tushishni va bu xotiramda eng yorqin taassurotlardan biri bo'lib qoldi. Universitetda esingizda qolgan ustozlaringiz otini aytib bera olasizmi? Universitetda eslab qolgan o'qituvchilarim nomi ko'p. Ulardan biri Munojat opa. Dars o'tardilar bizaga, yodaligimda ham qo'llab-quvvatladilar, SMS'lar yozdilar. Uydagilarga yetmasdim, lekin blogimga qo'yardim, unaqa qiyinchilik bo'lyapti, desalar, bo'sh kelmang, molodets, shirin deb yozib turardilar. Biznesdanchi? Biznesdan Shohjahon aka esimda, amaliyot payti научный руководителем bo'lganlar. Ilmiy rahbaringiz. Ilmiy rahbarim bo'lganlar, birga dissertatsiya yozganmiz, esimda qolgan. Yana Lolapa e-commerce degan fanni o'tardilar. Hozir kursdoshlar bilan aloqalar qanaqa? Ya'ni bakalavrda birga o'qigan kursdoshlaringiz bilan aloqadamisizlar? Kelganingizda uchrashib turasizmi yoki hammasi har joyda, har qayoqqa ketganmi? O'zim guruhimdagi o'rtoqlarim bilan har kun gaplashamiz. Bugun ham hozir intervyudan keyin iftorlikka ko'rishimiz kerak. Zo'r. Ular bilan muloqotdaman. Turizmdagi kursdoshlar bilan ham gaplashib turamiz. Telegramda guruhimiz bor. Ular ham yaqinda ko'rishdi, lekin endi kelgan ulgurmagan edim. Lekin baribir ham gaplashib turamiz. Talaba deganda ko'z o'ngimizga kitoblar ham keladi. Sizni mana shu muxlislarga yoki tengdoshlaringizga qaysi kitoblarni maslahat berardingiz o'qishga? Motivatsionniy kitoblarni o'qirdim, bakalavrga kirish paytida juda ham ko'p o'qirdim. Nisi degan kitob bor edi. Oxirgi eslab qolganim Ksibe Nezhna, qiz bolaga ko'proq taalluqliroq. Maqsad sari, o'sha qiyinchiliklarga qaramasdan yaxshi to'g'ri borish uchun nima maslahat bergan bo'lardingiz tengdoshlaringizga? Menda o'zi anaqa devizim bor: "Если ноешь, меняй". Ya'ni bu narsa yoqmayotgan bo'lsa, o'shani o'zgartirishga harakat qil. Agar hech narsa shak yoki nimadir qilmayotgan bo'lsa, unda nolima va kamroq o'ylab, ko'proq harakat qil. O'zim mana 7 yil harakat ko'rganman. Birinchi yildan o'xshamagan bakalavrga harakat qildim, bo'lmadi. Har xil programma, DAT, Turkiya burslari, keyin mana work and travel bo'yicha ketishga harakat qildim. Covid boshlanib qoldi, lekin shunga qaramasdan to'xtamadim. Shuning uchun agar u bu maqsadingiz bo'lsa, harakat qilishda to'xtamanglar. Qaysidir kun baribir ham o'xshaydi. To'g'ri. Zo'r. Rahmat sizga. Kontrakt puli necha pul bir yilga? Kontrakt puli farq qiladi. 2,5 ming yevrodan
5000, 6000 gacha boradi va частныйларда ancha baland bo'ladi. Lekin aytib o'tganimdagi, государственный o'qishlarda ta'lim bepul, agar IZE sertifikatini ko'rsatsa, ya'ni o'sha oilaviy sharoitda inobatga olib o'qishni bepul qilib berishadi. Kelganingiz uchun katta rahmat aytaman. Vaqtingizni ayamasdan. Toshkent kimyo xalqaro universitetida kuzatganim shuki, talabalarni ko'p ishga olishadi. Agar masalan xudo xohlasa siz o'qishingizni bitirib O'zbekistonga qaytmoqchi bo'lib kelsangiz va mabodo ish qidirsangiz, bizani eshiklarimiz doim siz uchun ochiq. Chunki o'zimizni talabamizni ishga olsak, bizga ham bu yana ham yoqimli, bilasizmi, o'zimizni mevamizni qaytarib olishdi. O'shaning uchun mabodo agar xohlasangiz, kelajakda taklif ham beramiz sizga. Va hali nima rahmat. Xursand bo'lamiz agar kiysangiz yoz kunlarida universitetda shu kepkasi bilan logoli. Rahmat. Sizga ham rahmat. Kelganingiz uchun. Ishlaringizga omad. Doim shunaqa maqsadingiz sari to'xtamasdan qadam bosishda charchamang. Albatta shaxsiy hayotingizga ham ulkan omad baxt tilab qolamiz.